Dildora singlim, qizil tuflingni berib tur. Ertaga kelin ko'ylak tanlagani bormoqchi edim, pochchak bilan. Nima? San ja o'zingga yaqin obormassanmi, a? Mayli, singlim. Bir oydan keyin erga tegib ketaman. Keyin sendan kim ham tufli so'rardi. To'xta. Joyida turibdi. Olib kiyib ketaver, xo'p? Rahmat. Ey mol, yeganingni yuvib ketmaysanmi, a? Farosating qurg'ur. Bir oydan keyin erga ham tegib ketib qolaman. Shu talashib, tortishib yurishlarimiz shirin xotira bo'lib dillarda qoladi. Mayli opa, bor, ishingni qilaver. Qandaydir galparingdan ta'sirlanib ketdimmi? Yo'q, havo sovuqmi? Rahmat. Ey patakbosh, nimaga mani zaryadchigimni olding, na? Bir og'iz aytib qo'ysang bo'lmaydimi? Qancha qidirganimni bilasanmi? Atay qilgandim, singlim. Qandaydir seni gaplaringni hozirdan sog'inib boshlayapman. Bir oydan keyin erga ham deb ketaman. Opa dardlashgani keling bekkacha degan qo'shiqni eshitib yig'lab o'tirasan. Ma, ol zaryadchigingni. Yo'q, turursin. Tursa turaversin. Ha, singlim, tinchlikmi? Yuzingizga tabassum yugurib yuribdi. Hozir menga kelgan sovchilar ichkarida o'tirishibdi-ku. Ular to'yni tezlashtirishini aytishdi. 10 kunda qilib borar ekan va chet elga ketar ekanmiz. Qanday yaxshi. Haligi sarpalaringdan qarashib turasan, a? Nima qilib turasan? Qarashib turasan, a? Savolab gapiryapsan, sen chak olganmisan san? Yo bu yog'ingga qaragin, tepa pastingga qaragin, nima deyapsan san? Sarpaga yordam berishmish. Mana beraman sarpaga yordam. Opa, xotiralar qoladi. Qanaqa shirin xotira, man sani 9-mayda ham eslamayman, tushundingmi? Opa, dardlashgani keling bir kecha degan qo'shiqlar. E, qanaqa qo'shiq? Boshimni qotirmay, пошли. E, пошли.